duo bilan farzandning duosi bilan ota-onaning daftari yopilmay turarkan ularni haqqiga duo qilishlikda bitta masalani eslatib qo'ymoqchimiz. Bugunga to'g'ri kelib qoldi. Hozir ko'p joylarda bir narsani guvohi bo'lyapmizki, internetlarda ko'p yoshlar bundan chalg'ib savollarni ko'paytirib berishyapti. O'zi aslida bu masalalar bir necha asr muqaddam hal bo'lgan. Hal bo'lgan. Bizi dinimizda javobsiz narsaning o'zi yo'q azizlar. Alhamdulillah. Alloh Qur'oni Karimda aytayapti, diningizni mukammal qilib qo'ydim deb. Agar biz javobni topa olmayotgan bo'lsak yoki noto'g'ri aytayotgan bo'lsak, dinda kamchilik emas, bizning kamchiligimiz. Dinda hamma narsaga javob bor. Mana shunday tortishuvlardan bittasi odam olamdan o'tgandan keyin uni haqqiga Qur'on tilovat qilib savobini bag'ishlashlik masalasi. Internetda aytayaptiki, mumkin emas deyapti. O'tganlarga Qur'on o'qib bo'lmaydi, keragi yo'q deyapti. Undan savob bo'lmaydi deyapti, o'zingizlar eshityapsizlar. Yoshlar shunday qilishyapti, Qur'on o'qib bo'lmas ekan deyapti. Insonlarga umuman o'tganlarga Qur'onda ta'sir yo'q degan da'volarni qilyapti, ayniqsa soxta salafiylar, bemazhablar tomonidan aytilyapti. Bunga ilmiy javoblar yetarli, lekin ilmiy javob qilishlikdan oldin sizga o'xshagan musulmon yurtda tug'ilib ota bobolarimizdan shu dinda shu mazhabda turganlar hech qanaqa kitob ochmasdan turib bitta javobni qilib qo'yishi mumkin. Nega necha yuz yildan beri bu an'ana keldi? Aynı bugün internet çıkan payette buna yomonlayotgan o'sha domladan avval ham qancha ulamolar yashab o'tgan bo'lsa, bir ortalari o'tib ketganlarda haqqiga Qur'on o'qima degan da'voni qilmadilar u. Nega bunday yangi paydo bo'lib qoldi degan savolni berish kerak. Alhamdulillah dinimizda buni javobi bor azizlar. Payg'ambarimiz alayhi salatu vassalamdan aytiladiki, uzat aytadilar, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhudan rivayet kılınadı. Marra ala meqabirin, kimi ki bir kabristondan ötüp kalsalar, ve qara'a kul huvallahu ahad 11 marra, ve o şey kabristonga kirib 11 marta kul huvallahu ahad surasını, surayı ihlaslı okusa, ve o şey marhumlarda mayitlerini hakkıge bağışlasa, o'sha qabristonda qancha mayit yotgan bo'lsa, shuni adadicha u odamga savob bo'ladi dedi. Yoki bo'lmasa boshqa hadislarda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam juda ko'p hadislarda insonlar o'tib ketgandan keyin ularning haqqiga Qur'on o'qishligi to'g'risida hadislar keltirildi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning oldiga kelib palonchi otasini oldi qabrida turib taborak o'qiyapti degan to'g'risidagi hadisni eshitgansizlar, mashhur hadis. U zot vajabat vojib bo'libdi dedilar. Nima vojib bo'libdi? Jannat vojib bo'libdi dedilar. O'tganlarga yana Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'liklaringizga Yosinni o'qinglar, sura Yosinni o'qinglar dedilar. Mana shu va boshqa sahobalarning kitoblari, bizda qancha kitoblarimiz hammasida azizlar. Jumladan Raddul Muxtor kitobida bu mavzuda eng bizning mashhur mazhab kitoblarimizda aytadiki, ulamolarimiz boshqani nomidan haj qilish bobida inson qilgan amali savobini xoh u namoz bo'lsin, xoh roza bo'lsin, xoh sadaqa yoki boshqa ibodatlar bo'lsin, boshqa insonga bag'ishlashi joiz deb keltiradi. Masalan, hajj badal qiladi-ku. Otasining nomidan hajj badal qilib beryapti. Otasining nomidan sadaqa qilyapti. Bu ham bitta ibodat. Bunga sahih hadis bor. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga bir sahoba kelib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, onam olamdan o'tib qoldilar. Onamning nomidan sadaqa qilsam bo'ladimi?" deydilar, "Qil" dedilar. "Albatta shunday qil" dedi. "Savobi boradi" dedi. Endi Qur'on ham bir ibodat. Mana hozir yuqoridagi hadisda aytdik, farzandning duosi bilan otaning, onaning daftari berkilmay turarkan bu duoni Qur'on tilovatidan keyin Qur'onni bag'ishlashlik bilan qilsak-chi? Bu narsaga hujjatlar, dalillar qancha yotibdi. Shuning uchun ham biz keyingi paytda har jumada aytyapmiz. E'tibor berayotgan biz har jumada biz mana ahli ilm ustozlar, domlalar kelishdikki, hadib falon odam noto'g'ri gapiribdi, pistonchi odam noto'g'ri gapiribdi degandan ko'ra bor gapimizni, mazhabimizni aytib ketaylik, odamlar o'zi tushunib borsin. Mana ruxsati bor. O'tgan jumada vasila haqida gapirdik. Uni hujjatini keltirdik.
Kur'an tilovatini keltiryapmiz mana o'tib ketganlarga bahshida qilish. Har bir inson buni qilish kerak, o'tganlarning ruhini shod qilish kerak. Kur'an tilovatini bag'ishlashlik mumkin. Hadis bor, hujjatlar bor, shuncha olimlar bor. Ibn Hajar Makki aytadi, birov qabriston ahliga Fotiha surasini o'qisa savob ularning o'rtasida taqsimlanadimi yoki har biriga uning savobicha to'liq boradimi dedi. Qabristonda o'qidida bitta odamga bag'ishladi. Shunda aytayapti bu zot aytayaptilarki, ba'zi jamoalar ikkinchisiga to'xtalgan, fatvo shunga bo'lgan dedilar. Ayni mana shu kitobni 243-chi betida beryapti. Ya'ni duo qilsa hammaga taqsimot bo'ladi deyapti. Ulamolar ko'pi shunga ittifoq qilgan ekan. Ana shundan kelib chiqib azizlar, o'tganlarimizni haqqiga Qur'on bag'ishlashlik joiz va bu ishni bajaramiz. Avval ham bo'lgan, bundan keyin ham qilamiz. Va men bittagina hadisni aytib xotima yasaymiz. Inson azizlar, olamdan o'tgandan keyin ruhimiz qayerga ketadi? U dunyo bo'lsa, olam ikkiga bo'linganda bu dunyo bor, nariga dunyo bor, oxirat bor. Bu dunyo hozir bo'lib turibdi, lekin nariga dunyo hali boshlanmadi, u qiyomatdan keyin boshlanadi. Demak, u dunyo bilan bu dunyoning orasida barzax vaqti bor. Mana shu barzax vaqti bo'lgan paytda payg'ambarimiz alayhisalom aytadilar, Imom Buxoriyda keladi. Mu'minlarning ruhlari qabz qilingandan keyin, olingandan keyin Alliyin degan joyga to'plab qo'yilar ekan. Kofirlarga Sijjin degan joyga to'planar ekan. İmam Buxoriyda hadis keltiryaptilar. Peygamberimiz aleyhisselam aytyaptilar ki, bir ruhunu dedi Aliyinde turganda darajoti ko'tarilib ketib qolarkan. Darajoti qanday ko'tariladi, nima bilan ko'tariladi, tafsiloti yo'q. U yog'iga to'xtalmaymiz. Qanaqa darajada ko'tariladi? Birdan deyapti, darajoti ko'tarilib ketib qolarkan. Hatto haligi ruh o'zi ajablanib ketarkan, nega bunday bo'ldi deb. Hamma qatori turuvdi, u yerda mansab yo'q, obro' yo'q, pul yo'q, dunyo yo'q. Hamma bir xil, lekin bitta ruhni darajoti ko'tarilib ketdi. Haligi ruh aytar ekan, "Ey Robbi, ey Robbi, ma hada? Ey Robbim, nima bu? Nega meni darajotimni ko'tarding?" Alloh aytar ekan, "U dunyodagi farzanding seni haqqinga duo qildi" deb. Birgina duo bilan azizlar, o'tganlarimizni darajotini ko'taramiz ekan. Agar shu duo hatmi Qur'ondan keyin bo'lsa, agar shu duo tilovatdan keyin bo'lsa, albatta uning maqomi ulug'. Internet ijtimoiy tarmoqdagi yana bitta eng katta xavflardan bittasi internetda behayolik, sharmsizlik maskaniga aylantirib olishlik. Alloh saqlasin, bu 21-chi asrning epidemiyasiga aylandi azizlar. Birinchidan internetga kirsiz, u reklamani orasida ham kelyapti. Boshqa da ham kelyapti. To'g'ri, uni filtrlarini qo'ysak bo'lar ekan, behayo kirmaslikni chorasini ko'rish kerak musulmon odam. Lekin bu internetni eng yomon xavfi bolalarimizga mana shu narsani joriy qilish. Bir paytlar o'shunaqa ruxsat berganlar ham chiqqan, masalan, Hizb ut-Tahrir behayo narsalarni ko'rishlik muboh degan. Kitobida yozgan bu narsani. Qanday qilib mu'min musulmon odam behayo, sharmsiz, uyatsiz narsani ko'radi? Allah Kur'an'da aytibdi, Estaizu billah. Qul lil mu'minin yaghuddu min absarihim ve yahfazu furujahum. Zalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamga Allah buyuruyapti, "Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, mu'minlarga ayting, ko'zlarini pastga qaratsinlar nomahramlardan." Nomahramdan ko'zini pastga qaratishlikda Allah buyuruyapti. Ko'zlarini pastga qaratsinlar va o'zlarini farzlarini saqlasinlar, nomuslarini saqlasinlar. Ana o'sha ular uchun eng toza yo'l. Albatta Alloh ular qilayotgan sirru sanoatlarda hammasidan xabardor. Bu narsa ijtimoiy tarmoqni xofimi? Buni biz gapirmasak kim gapirish kerak azizlar? Ijtimoiy tarmoqni xofini gapiramiz, chunki bu eng katta illat. Chunki mana shu internetdagi o'sha behayolik, sharmsizlik oilalarni buzilishiga olib kelyapti. Oilalarni bir-biridan judo qilyapti. Yoshlar o'sha ko'rgan behayo narsasiga hayotida taqlid qilib yashab qo'yishyapti. Oilasidan shuni talab qilyapti, chunki biz bir kunda 5 ta oilani ishiga aralashamiz. Yarashtiramiz, murosa qilamiz, bu narsalarning guvohi bo'lyapmiz. Shuning uchun
ko'zimizni haromdan saqlashimiz kerak. Agarki mana Salmoni Forsi deb gapini o'qib men hayron qoldim. Bu zot aytibdilar-ki, behayo ko'rish mumkin bo'lganlarga taalluqli. O'lib qayta tirilishim, so'ng yana o'lib yana qayta tirilishim. O'lish oson narsa emas. Jon berish qancha qiyin. Aytibdilar. O'lib qayta tirilib, yana o'lib qayta tirilib, 3 marta o'lib qayta tirilishim menga bir musulmon kishining avratiga qarashimdan yoki meni avratimga bir musulmonni qaratishimdan yaxshiroq degan ekanlar. 3 marta o'lganim yaxshi undan ko'ra debdilar. Kishilarni shaniga tajovuz qilishning avj olganligi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, eng achinarlisi ko'pincha tarqatiladigan yolg'on ma'lumotlar oqibatida insonlarning obro'si ketyapti. Bir insonni obro'sini tushiryapti, tasdiqlanmagan u harakat qilyapti. O'zi umuman internet keyingi paytda faqat kimnidir obro'sini tushirishlik bilan ovora bo'lyapti. Bitta shaxsni olyapti-da, uni minglab qilgan yaxshi ishi bekilyapti-da, bitta yomon ishini yoki o'zicha fikrlagan ishini olib hammaga sharmanda qilib yotibdi. Uni obro'sizlantirishga harakat qilyapti. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadilar-ki, bir hadislarida Anas radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Lamma urija bi marartu bi qaumin lahum adfarun min nuhas. Merojga chiqqanlar payg'ambarimiz alayhisalom bilasizlar. Men merojga chiqqanlarda bir qavmni ko'rdimki, ularni dedi tirnoqlari misdan bo'lgan ekan. Tirnoqlari misdan bo'lgan tirnoqlarini ko'rdim. Yahmushuna wujuhahum va sudurahum. O'sha misdan bo'lgan tirnoq bilan yuzlarini, ko'kraklarini, butun jismini tirnalab go'shini ajratardi o'zini o'zi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'rib hayratlandim deydilar. Qarasalar shunaqa qilyapti, yuzlarini tirnayapti, hamma yog'ini tirnab yotibdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Jabroil alayhisalom so'radilarki, "Man haulay Jibril?" Kim bular dedilar. Kim bu mana bu odamlar o'zini o'zi shunaqa azob berayotgan? Payg'ambarimiz alayhisalomda bu savollarga Jabroil alayhisalom javob berib aytdilar-ki, "Haulay alladina yakuluna luhum an-nas." ويقعون في اعراضهم bu odamlar odamlarni go'shini yegan odamlar odamlarni go'shini yegan odamlar va ularni obro'larini to'kkan kimsalar qarang g'ibat qilgan demayapti-da ular g'ibatchi demayapti g'ibatni shu darajada aytayaptilarki bular boshqalarning go'shini yeganlar mana bu narsani biz yaxshi bilishimiz kerak hozir g'ibatsiz, tuhmatsiz yashashlik juda qiyin bo'lib qoldi. O'zimiz bilmagan holda aralashib qolyapmiz. Bu esa ertaga qiyomatda ayni rasulimiz aytgan kishilar qatorida turib qolishlik xavfini tushiradi. Shuning uchun nima qilishimiz kerak azizlar? Hech qachon odamlarni g'ibatiga yoki ularni aytaylik shonini tushirishlikka sabab bo'ladigan ishlarga aralashmasligimiz kerak. Juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bu o'sha g'ibatdan, ig'vodan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir kuni bir joydan o'tib ketayotdilar. Bir nechta to'plangan sahobalar kimidir g'ibat qilib o'tirgan ekanlar. Rasululloh sallam o'tib ketdilar, ular och ekan. Orqasidan kelgan juda qorni och, kambag'al odamlar ekan. Bitta vakilini yubordilarki, payg'ambarimiz alayhisolamga borib ayting, bizga ozgina tanovuldan yordam bersinlar dedilar. Hali odam kelib yordam so'rovdi. Ular hozir bir birodarlarining go'shini yedilar, yana nima yemoqchi ekanlar dedilar. Qorni to'ymadimi shun bilan? Ha bu narsa azizlar internetda eng xavfligi shuki, bizni hech kim ko'rmayapti-da. Ba'zan odamlar bir-birimizdan uyalamiz, lekin internetda hech kim hech kimni ko'rmayapti. Shuning uchun uni yozib yotibdi, yomonlab yotibdi, g'ibat qilib yotibdi. Alloh saqlasin, ertaga qiyomat bor-ku. Ertaga hammamiz bir kuni Allohning huzurida tirilishimiz bor. Har bir aytgan gapimiz uchun javob beramiz qiyomatda. Har bir gapimiz. U biz internetda yozib turib, keyin uni udalet qilib o'chirib yuborib qutulmayapmiz. Kiroman kotibin yozib turganini esdan chiqarmaylik. Yelkamizdagi farishta har bir narsamizni yozib turibdi. Ertaga xuddi bizga hujjat qilib, o'sha internetdagi istoriyamizni ko'rsatgani kabi, shunday qilib Alloh ko'rsatib qo'yganida sharmanda bo'lib qolishlikdan Alloh saqlasin. Lekin biz o'zimizcha hech kim bilmayapti deb o'ylayapmiz.
İnternetten faydalanıyorken adamlarga dünyanın İslam ulamalarının birinci tavsiyesi Allah'tan korkuş degenekler. Allah'tan korkuş çünkü bana hiç kim korma yaptı degen tasavvurda bu kalın bilen Allah görüp durgenini hız kılabiliş. Lekin ona kabuğuna yaptı de afsus. Afsus. Onalar hakkında juda ham ko'p rivoyatlar, juda ham ko'p baytlar bor. Albatta dunyodagi hamma onani maqtagan baytlarni, onalar haqida yozilgan qasida va abiyotlarni tarozini bir tomoniga qo'yib, tarozini ikkinchi tomoniga payg'ambarimiz alayhi salomni jannat onalar oyog'i ostida dur degan hadisini qo'ysak bu og'ir keladi. Jannat onalar oyog'i ostida dur. Ona büyük zot. Men bir kuni azizler ona haqida yaxshi bir mavize tayyorlash maqsadida turli kitoblarni qarab o'tirib internetga murojaat qilib bir Arabiston diyorida tayyorlangan tele ko'rsatuvni ko'rib qoldim. Ko'rsatuv onaga yaxshilik qilish mazmunida edi. Ko'rsatuvni ahli ilm olib borar, ko'rsatuvda bir qancha insonlar ishtirok etardilar. Birdan ko'rsatuvni olib borayotgan xonaga kursida o'tirgan taxminan 30 yoshlardagi bir yigitni olib kirib qo'yishdi. Yigitni oyog'i ishlamas, qo'li yo'q edi. Ajib holat. Men o'yladimki, bu qo'li yo'q, oyog'i ishlamas yigit ham olimmikin? Ona haqida mavize qilib berarmikin deb qarab turdim. Ko'rsatuvni olib borayotgan boshlovchi u yigitga qarab, ona haqida bizga gapirib bering degan savolni berdi. Mendan ona haqida so'rayapsiz. Nima ham derdim? Men o'zimni onamni gapiramanda. Tug'ilganimda oyog'im ishlamaydigan, qo'li yo'q bir go'sh bo'lib tug'ildim. Onam meni tashlab yubormadilar. 30 yildan beri boqib, ko'tarib, avaylab, asrab kelmoqdalar. Sizlarga men savolim bor dedi haligi qo'lsiz yigit tomoshabin bo'lib turganlarga qarab. Agar sizlar ovqat yesangiz u ming bor uzr, ammo o'sha ovqatni chiqarish qobiliyatingizni yo'qotib kasal bo'lsangiz nima qilasiz dedilar. Ular aytdilarki, dori ichamiz dedilar. Dori ham yengillatmasa-chi, tabibga boramiz. Tabib ham yordam bera olmasa-chi, unda amaliyot o'tkaziladi, jarroh aralashadi dedilar. Demak, har safar shunaqa bo'lganda tabib, dori va boshqa vositalar sizlarga yordam berar. Ammo men tug'ilganimdan beri oyog'im shol bo'lganiga yetmasdan ishagimni harakati ham sus. Mana ovqat yeyman u hojatimni onam o'z qo'llari bilan chiqaradi. 30 yilki onam mana shu xizmatni qilib kelyaptilar. Ba'zan odamlar menga savol beradi. Armoning bormi bu dunyoda deydilar. Armonim yo'q, alhamdulillah. Xudoga shukr, Alloh menga yurmaydigan oyoq va qo'lsiz jism berdi. Ammo mo'tabar bir zot ona berdi. Lekin ushalmas orzuim bor. Bu orzu hech qachon ushalmasligini bilsam ham orzu qilaveraman. Allohdan so'raveraman. Qani endi menga bir dona qo'l bersa-yu, mana shu qo'lim bilan bir marta onamning yuzini silasam. Bir marta onamni bag'rimga bossam. Bir marta ona jonimni ko'z yoshlarini o'zim artib qo'ysam. Mana shu meni armonim. So'ng u yigit tele tomoshabinlar va barcha tomosha qilib turganlarga murojaat qildi. Ey onasi borlar, ey qo'li harakatlanayotganlar. Meniku qo'lim yo'q ekan, ammo siz qo'li borlar, qachon oxirgi marta onangizni quchoqladingiz? Qachon oxirgi marta onangizning yuzini silab qo'ydingiz? Qachon oxirgi marta onangizning yuziga yuzingizni qo'yib rozilik so'radingiz? Yigit shu so'zi bilan o'zining so'zini tugatar ekan, hammaning ko'zidan yosh oqdi.
Cümleden kamine hodimingiz ham ko'z yosh to'kdi. Bugun o'sha qo'li yo'q yigitning nidosini men sizlarga qaytaraman. Ey qo'li borlar, qalbi urib turganlar, uyda onasi borlar, qachon oxirgi marta onangizni quchoqladingiz? Qachon onangizning yuziga yuzingizni qo'yib, onajon, mandan rozi bo'ling. Yuzlaringizdagi ajinlarda mening xizmatim bor. Sochingizdagi oqlarning sababchisi man, sizga borimcha xizmat qilay deb qachon aytdingiz? Bolangizni quchoqlab yuzidan o'parsiz, boshlardan silab erkalatarsiz. Lekin sizni bu dunyoga kelgizgan, butun hayotini sizga bag'ishlab qilgan onangizni ham yuzini silang, yuzlariga boqing. Hayot bo'lib turganlarida to'yib, bag'ringizga bosib oling. Toki yo'qotib qo'ygandan keyin bu imkoniyatni topolmaysiz. Onasi borlar jannati bo'lib olishligini Alloh nasib aylasin.